Assalomu alaykum hammaga, o'rtoqlar. Bugun moykani pena pistoletini uchini tabletkasini almashtirish. Tabletkani moykalarni tez-tez almashtirsanglar, o'shanda pena sepish effekti yaxshi bo'ladi. Qachonki tiqilib qolsa almashtirish kerak emas, ertaroq almashtirsa ham bo'ladi. Men har 10 kunda almashtiraman. Buni almashtirishni yechasizlar buni. Mana yechib oldik. Bu nasatka deyiladi. Nasatkani penani nasatka. Buni originali bu, keyin Xitoy bu. Mana bu qo'limda turgani bu original. Bu Xitoydan ko'ra chidamli, sepishi ham juda zo'r. Buni chiqarish mana bu yerda ikkita qoziqchasi bor, mana strelka pastga. Mana shu strelka tomonga qarab, mana yerdan bitta-bitta mixma tarasizlar, chiqadi bu. Mana bu yerdan mixma tarasizlar, ozroq-ozroq mana chiqadi mana bu. Mana. Mana. Buni ushlaysizlar, sochganini. Mana bu ichida bu setka arqa tomoni teshilib qoladi, yo bo'lmasa tiqiladi. Buni ko'zingizga ko'rinmasa ham ichiga musor kirib qoladi-da buni. Shuning uchun buni musori yo'q ekan deb yana qaytarib qo'yish kerak emas. O'zi bunday qimmat narsa turmaydi. Almashtirish kerak. Buni ham original yaxshisi bu. Kitayskisi bu. O'shanga ham farq qiladi. Mana bu qo'limda turgan bittasi kitayskiy, bittasi mana bu rossiyskiy originali. Mana kitayskiyga qarasanglar, aylanasiga to'qilgan. Bu pichi to'qilishi chiroyli. Pena ham ichidan yaxshi o'tadi-da buni. Simi ham ingichka, buniki qalin simi. Bu yaxshiroq. Bu Xitoydagi arzonu. Bu effekti bu yaxshi sipa penani. Shuning uchun tavsiya qilaman yaxshisidan olishni. Buni ichlarini cho'yaveramiz suv bilan. Mana buni ichida forsunkasi bor, forsunka. Forsunkani bu yerdan yechiladi, chiqadi forsunkasi. Forsunka ham razmerli bo'ladi. Bizaniki 0.4 turibdi, 0.4. Xo'sh. Setkani birinchi tiqib olamiz. Mana dakansa yetarib, bunga tiqamiz. Itaramiz, oxirigacha boradi. Mana bunga, bunday. Buni ham. Чтобы teshik ochiq bo'lishi uchun. Mana bu qoziqchasi ham bir tomoni originalniki qarang, to'mpaloq bo'ladi, bittasi tekis bo'ladi. Mana shu to'mpaloq tarafi tekis tarafi bilan mana strelka tomonidan tiqasizlar, orqaga qarab. Orqaga qarab tiqiladi, kiradi. Mana. Mana bunisini ham. Ozroq kirsa o'zi bag'ini mana buni bitta turtib olsa ham bo'ladi. Mana tayyor. Kimga yordam teggan bo'lsa, xursandman. Mayli, sog' bo'linglar.